Admiral Qo'chqorimiz 174 kilo tarozida chiqdi. YouTube kanalimizga Azbi Olimjonovga o'tsalaring to'liq videosi bor, ko'rasizlar. O'tgan safar chiqargan videomizda 170 kilo desek, Trivazni buni ishonmadilaring, kommentariyga ayab bo'lmagan gap yozib. Bitta videomiz ko'rib, o'zlaring baho beringlar, kommentariyga fikrlaringizni yozib yuboringlar. Bu joyimiz Farg'ona viloyati Vatstroyda. Qiziqqanlar bo'lsa, video opsiyasiga nomini yozib qo'yaman.